salom mening ismim tod kanalimga xush kelibsiz bugungi video bilan men o'z kanalimda yangi let's get skeptical nomi ostidagi rubrikani boshlayman ushbu rubrikadagi videolarda men turli sohalardagi mutaxassislarni taklif qilaman va ularga savollar bergan holda qiziqarli va o'ylantiruvchi munozaralarda qatnashaman bugungi podkastga men ba'zi odamlarning orqasini yondirib qo'ygan davolari va epotaj ko'rinishi bilan ommaga tanilgan abu rayhon beruniy nomidagi sharqshunoslik instituti katta ilmiy xodimi tarix fanlar nomzodi dotsent alimjonov baxtiyor akani taklif qildim va bugungi podkast mavzusi o'zbekiston tarixiga tanqidiy nazar ayollar nomzod bo'lishichi menimcha bu yilmi prezidentga bir ayol kishi yo'q har doim bo'ladi lekin ular bilamizki hech qachon katta ovoz olishy qandaydir material mateриальный o'zbekcha narsa bormi o'zbekcha mifologiyasichi sumalakning mifologiyasi ona och e, qolganda bolasini aldash uchun sumalak qilgan degan haqida yo' yo'q yo'q bu ertak bu mifologiyaa emask ya'ni amir temur, hmm. temur boburlarni ota bobomiz deyish nojo'yi meni ensiklopediya kanalimda boburni men aytib o'tganman gomoseksuallar ro'yxatiga kiritilganligini men ya'ni boburni gomoseksual deganim yo'q lekin uro, Yo, be, be, be sakso, be u ro'yxatga kian yo'q gomoseksual emas biseksual deydi siz yolg'on to'qiyapsiz va ushbu bobolar aslida musulmon bo'lgan va sizni keyin bahsga chaqirgan ekan va siz kelmabsiz qochib ketibsiz mana shu haqda aytib o'tsangiz nima o'zbekni именно o'zbek qiladi va din kerakmi ushbu o'zbek millatiga tushunchasiga din tarafga o'tganimiz yaxshiroq bo'lganmi yoki kommunizmda qolganimiz yaxshiroq bo'larmidi diningiz nima eshitilyapti alo assalomu alaykum assalomu alaykum baxtiyor aka sizni ilk bor <laughs> ko'rib <laughs> turganimdan xursandman axon rahmat men o'zim juda xursandman to'g'risini aytsam siz haqingizda shu o'tgan yoki ikki oy oldin eshitdim va juda xursand bo'ldim siz sizday odamlar borligidan <laughs> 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 va <laughs> shu o'zbekiston haqida haqiqiy ma'lumotlar keltirishdan и e odamlar сразу aytishdi işte iltimos shu odam bilan podkast qilgin o'zingni uslubingda и e men aytdim обязательно sizga yozdim va juda xursandman qabul qilganingiz uchun meni taklifimni no, ну как человек занятой baribir mana shu vaqt keldi rahmat <laughs> <Da, gülüyor> да <laughs> meni kanalim bilan tanishgan bo'lsangiz bilsangiz kerak hamma narsaga juda ham

o'zbekiston o'zi qanday yaralgan shu o'zbekiston to'g'risida aytib bersangiz chunki mana men bilishimcha men ko'p o'qimaganman o'zbekiston to'g'risida o'zi umuman o'zbekiston bu qandaydir oddiygina qandaydir nasеleniya bo'lgan ozgina bir guruh odamlari va shu ular uchun atab shu o'zbekiston deb davlat bergan ekanmish sssr ya'ni ha, bu rostmi yolg'onmi bilmayman nima deysiz shu haqida ho bu, bu haqida ko'p gapirsa bo'ladi endi qisqacharoq oddiyroq gapirsak markaziy osiyo hududida obid turkiston degan umuman o'zi amir temur davlati parchalangandan keyin bu yerda shayponiar davlati bo'lgan buxoro xonligi qo'on xonligi xiva xonligi uhtanar toshkentda shimolda qozoq urug'lari bo'lgan juzlari bo'lgan ya'ni markaziy osiyoda har xil davatlr ko'pincha aytishadiki shayponitu bilan o'zbeklar kelgan degan gap bor ya'ni o'zbeklar ya'ni har doim umuman olganda o'zi markaziy yo bu migratsiya tarixi doimo shimoldan qaysidir guruhlar kiradi yoki janubdan qaysidir guruhl umuman olganimizda o'zbek degan atamani o'n beshinchi asrda ko'inca sharqiy ya'ni sharqiy qozog'istonda qabila uyushmalarini hamm o'zbek deyishgan ya'ni bu qabila uyushmalar ya'ni etnik emas xalqni nomi emas qabila uyushmalar nomi keyinchalik harbiylarni ham nomi bo'lgan deydi shayboniydan kelgan ulug'larni ham o'zbek keynchalik o'n yetti o'n sakkizinchi asrda kartalarda o'zbekiston o'zbekkiydeganac bu bor malumotda geografik ma'lumot bu birlashma bir ikkita manbalarda ikkitamanbadtixb o'zbek podshohlari deyiladiamirlarini o'zbek podshohlari deb shunaqa joylar ham m degan bir tarixchiniumuman siyosiy atama sifatida o'zbek o'zbekiston degan tushuncha bur ming to'qqiz yuz yigirma to'rtinchi yil o sovetlar davrida ga kelgan ya'ni millatni aniqlashida ungacha millat emas qabia uyushmasiyoki qaysidir geografik nuqta tushunirilgan yoki deganda har xil millatlarni birlashmasi tushunirilgan ya'ni siyosiy emasda ko'proq geografik tushunilgan aynan yigirmanchi asrda yuz yil bo'ldi a yuz yil bo'ladi yuz yilda bu asosan siyosiy tushuncha ya'ni millat tushunchasini shakllantiradi yana bilamizki to'qson ikki bogli urug' deydi to'qson ikkita urug' qabiylarni birlashmasia o'zbeklar tarixda fanida shunaqa shakllanganki shu o'zbekiston hududida ya'ni janubiy qozog'stonda ha bo'lishi mumkin shimoliy kok to'qson ikkita urug'i birlashmasilar o'zbeklar deapmiz manhozir ko'p muammo chiqyapti qaysi urug qaydiriroq kim oqsiyiroq kim oldinroq kelgan ki kim kechroq kelgan tushuna olishimiz kerak emaski bizada o'n uchinchi asrdan yigirmanchi asrgacha uchtami to'rtta ama bo'lganbir shimoldan a amir temur davridan kelgan pay shayboniy bilan kelishdi o'n yettinchi asr xitoy bosqinidan ham keyin kelishgan an jong'orlar bos ko'chib ketishgan o'no'n to'qqizinchi asrda ichki migratsiya kuchli bo'lgan janubdan marua samarqandga vodiyda buyoq toshkenthgan ya'ni migratsiya juda kuchli har xil urug'larni birlashmasini o'zbeklar deyishimiz mumkin va yuz yil bo'ldiki millat sifatida paydo bo'ldi millat sifatida o'zbek degan so'z hammasini birlashtiradigan bir tushuncha paydo bo'ldi o'zbek degan va <laughs> mana shu sssr sssr davrida bu sssr buni buhaa qilish kerak emas bu degani oldin o'zbeklar bogomi degan savolga nuqta qo'yish kerak chunki kopicha o'zbekihonga bog'lashardi yana unga ham bog'lash kerak emas bunga ham bog'lash kerak emas oldin qabilaviy uyushmalarni nomi hozir millat nomi bo'ldi shu и hozir endi aniq geografik nuqtasi bor <laughs> o'zbekistonni ya'ni aniq geografiyaga ega chegarali ega mavjud davlat paydo bo'lagan yuzey xuddi shu undan oldin oshirib yuborish kerak emas va xafaya bo'lish kerak emas mana amerika qo'shma shtatlri bir ming yetti yuz yetmish oltinchi yildan bundan oldin amerikaliklar bormidi yo'qmi degan savol bor to'g'rimi undan oldin amerikaliklar yo'q edi millat sifatida amerikada yashovcha xalqlar bor edi lekin bir ming yetti yuz yetmish oltinchi yilda amerika xalqi paydo bo'ldi xuddi shu millat paydo bo'ldi xuddi shu narsa azardatukerak <laughs> ya'ni mana <laughs> shu joyda mana to'xtalib o'taman misol uchun amerikaliklar juda juda ko'p amerikalik tanishlarim bor ularda ushbu işte ota bobo termini bor lekin ular ushbu işte ota bobo deganda aniq işte ushbu bir ming sakkiz bir ming yetti yillarni qo'yishadi ya'ni undan oldingilarni ota bobo demaydi mana xuddi shu temani o'zbekistonga qanchalik qo'ysa bo'ladi misol uchun mana bizda o'zingiz bilasiz beruniyni ham ota bobomiz deyishadi shu qayerga qo'ygan bo'lardingiz agar sizda bo'lganda shu выбор endi qiiq savoldi masalan hozir bir narsani hamma bizada yig'oq shakllanib qolganda hamma bitta gapni gapiryapti o'zi o'zbekchilikda musulmonchilikda yettita ajdodlarni bitishi kerak kamida yettita avlodini bilish kerak ajdod hozirgi kunda yettita ajdodni hamma sanab ber olmaydi chunki sabablar bor ogri vohada sanab berishi mumkin vodiyda boshqada sanab berish mumkin o ikki yuz yil y bu albatta yaxshi gap boshqa narsada gap biza hozir yaqin to'rttakatta chunki mm -hmm. millat shakllanishida ko'pincha millat deganda nima deyiladi umumiy o'natilish bilan umumiy biza kelishganmiz bir narsalarni unutishga mm -hmm. va umumiy bir narsani saqlab qolishga borib xotiralarda ushlab qolishga ham kelishib olganmiz ya'ni biza millat deganimizda <imitimus> biz kelishib olishimiz kerakki nizo chiqmasligi uchun o'zaro bir birimiz bilan yaxshi muloqat qilishimiz uchun oxirgi to'rtta nim to'rtta beshta uzog'i yettitani eslab qolsak yigirma besh yil hisoblasa oxirgi yuz yil yuz yillik yuz o'ttiz yillikni eslab qolsa yetadi to'g'ri o'sha nomlarini bila olsak agar chunki hujjatda saqlanmagan ming yillikni eslab qololmaymiz besh yuz yillikni ham chunki migratsiya juda katta aralashiv katta judaham sh uchun ham to'rtta beshta avlodni ajdodimiz bilisa bu juda yaxshi ya'ni unda qilishmayapti ya'ni mana shu bir ming to'qqiz yillardagilarni ota bobolarimiz desa arziydi ardeydi chunki ular undan oldingisi migratsiya aralash qurlishqiyin mana shu joyda o'jalar ushlab qolmagan bo'lsa o' ya'ni amir temur amir temur boburlarni ota boboyimiz deyish nojo'yi yo'q ota bobo deyish mumkin qanaqa ramziy символическийydi как bu degani endi bitta narsa hammaemas davlat ramzi yoki umumiy ramz lekin ularni ham juda oshirib yuborish kerak emas chunki ular bizaga nima deb qaralyapti namuna deb qaryaptim bu yoki namunami yoki bizani genetik ravishda ota bobomiz genetik ravishda bo'lmasi mumkin genetik sifatida lekin biza ularni как литературный obraz deb qabul qilaman adabiy obrazlar bizani umuiy birlashtirib turadigan bir nechta obrazlar kerak tarixiy tarixiy va adabiy beruniy ham ibsiham amir temur ham bobur ham navoiy ham adabiy va tarixiy obrazlar

aynan shu mavzuga qaytmoqchi edimda chunki mana misol uchun men andijonda o'sganman va andijonda endi menga bobur bobur deb kelishgan даже de haykalimiz bor va meni o'ylaganman keyin chet elga chiqishni boshlaganimda bobur deganimda de, ular nimagadir andijon yoki o'zbekistonni eslamagan va keyin yana chuqurroq a chuqurroq kavlaganimdan keyin bilganmanki bizdagi barcha bobolarimiz umuman boshqa davlatni da bobolari bo'lib chiqqan boshqa davlatlarda ya'ni masalan navoiy rot А navoiy qobul universiteti bobur navoiy nomidagi да shuni aytmoqchimanda nimaga mana bizning ota bobolarimiz bizga tegishli emas boshqa dunyoda faqat o'zbekistonda ya'ni o'zbekistonda o'zbekistondagi ahvol shunaqami ya'ni o'zimizga to'g'ri kelmagan narsalarni faqat bizniki deyish shu joydashu savolingiz zo'r bo'ldi bir narsani tushunishimiz kerak biza barcha berilgan bizaga obrazlar bor amir temurdan boshlab navoiy hammasi biz stalin davrida <sumplea> qilingan sakson yil oldin kanon deydi yaratib berishgan shularga sizlarni ota boboinglar deyishgan и maktabdan o'qitishgan oxirgi sakson yilda hamma o'qverib har doim shunaqa bo'lgan deb o'la sakson yil orqali bu sakson yillik ta'limimizni sistemamizni natijasi mahsulida bu buni albatta biza juda sерьезный qarashimiz kerak emas mana shuning uchun aytmn qancha ziyoli qancha o'qigan bo'lsak qancha dunyo ko'rgan bo'lsak Hale, so so, bneer, bu faqatgina bir birimizni so, o'zligimizni madaniyatimizni bir qismi ya'ni buni gen deb qarash kerak emas to'g'rinoto'g'ri aloqa qarash kerak emas ya'ni bu ko'pincha millatchilik bor rvi millatchilik ya'ni sog'lom millatchilikni belgisi ham hisoblanadi faqat bizaniki emas balki butun markaziy osiyoniki qozog'istonniki ham qirg'izistoniki ham ag'oniston markaziy osiyo chunki faqat qaysidir odamlarni faqat o'zimizniki deyish xato chunki faqat o'zimizniki deb qo'ysak chunki bilib turabmizki u ham to'g'ri baxshisi masalan <laughs> navoiy bilib turibmiz t yashagan lekin o'zbek tiliga katta hissa qo'shgan o'zbek tilida biza как ularni как символ как belgi madaniyatimizni bir qismi yoki bi'za umuman ichimizdagi oramizdagi sеmentga qarash kerakd bir birimizga nima to'g'risida gaplashamiz o'shanga сsiлка beramiz lekin boshqa qiziq a ham bor hayotda kamdan kam navoiy bo'yicha bahslashamiz mm -hmm. o'maganmiz ham to'qson to'qqiz foiz aholi qo'liga kitob ham o'qimagan navoiy mm -hmm. deymizyoki bobur deb qo'yamiz mm -hmm. lekin bodegani buda yangi obrazlar kerakd chunki sakson yil oldin yaratilgan obrazni yo biza yangi talqin berishimiz kerak man yaqinda gapiryotan boburni shoh va shoir deyishadi bobur eng katta emigrantu bunday qarasangiz hindistong ketgan

yangi talqin kerak yangi munosabat kerak va biza uni faqatgina bizaga haqiqattegishli milliy millatchilik qilish kerak emas bag'ri kenglik bilan qarashimiz kerak ya'ni butun markaziy osiyo xalqlarini merosi deb qarashimiz kerak alpoishni ham xuddi shunaqa qarashimiz chunki qozoqlarda ham botuanlarda ham bor shunaqa borki an ibi sinoda ha tojiklarda ham iz ya'ni meros tanashish kerak emasda biza kelishishimiz kerak nimaga shu ududda tug'ilishgan ekan mayli shu markaziy osiyo o'rganamiz gaplashamiz va pas qilamiz ular to'g'risida agar bas qilmasak ularni ishlatish kerak emas nafrat tiliga aylantirish kerak emasda bir birimizdan nafrat uyg'onishi kerak gaplashganimizda yangi obrazli beraylik yangi talqin beraylik yangi talqin berganda ham to'g'ri qabul qilishimiz kerak chunki mana bu beruniyni balki musulmon bo'lmasa kerak deganiga qancha nafat tiliga nafrat bilan qarash u <trouver> nafratga <situación> aylanib qolyapti epch deydiyu ish kerak emas biz bir birimizdan xafa bo'lish kerak emas ming yil oldin yashagan odam to'g'risida erkin fikrlashga o'rganishimiz kerak mana amerikada bemalol masalan jorj vashington quldorligini tan olishadi masalan quldor bo'lganini be yoki ustafr amerikani ochganida u yerda ham bo'sh odamlar bo'lgan bo'lganku bo'lgan shunaqa ko'rsatishadiki boмба h yer ochgan borku kalub lekin tarixda o'ylaymizki yer ochgan amerika mana shu joyda davom eting davom eting davom eting yo'q yana nima demoqchiman biza ko'p atrofda qo'shnilarimizga bir birimizga hurmatli bo'lishimiz kerak hurmat qilishimiz kerak madaniyatli bo'lishimiz sohada ular ham biza bilan teng ularni ham haqqi bor fikr bildirishga madaniyat haqida ming yil oldin yashagan odam siyosiy qurolga aylanishi kerak emasda nafrat tiliga aylanishi kerak chunki nafrat tiliga aylansa nima bo'ladi unda biza o'sha madaniyat uchun urushga tayyor bo'lib qolamiz yigirma birinchi asr как buдто hozir shekspir uchun yo shekspir oeshayxir bittas agar shayx bo'lsa unda biza ingliza bilan urushib o'tirishimiz kerak emas bu ya'ni madaniy urushla kerak emas bizaga madaniy urushla kerak emasda biza bo'lsa har bitta manzada madaniy urush qidiryapmiz man shuni tushunmayapman bu degani bilim kamligidan yo bilimimiz oshib ketganidan bu haqda ham eshitdim shekspirni <laughs> islomga keyin o'zbekistonga qo'shgan odamn lekin bunga qaytamiz hozir mana shu amerika haqida juda ham bir qiziq fikr yuritdingiz uh, cansel culture degan narsani bilsangiz kerak amerikada hozirgi paytda juda ko'p ushbu ota bobolari cancel culturdan o'tib mana endi ular dushman bo'lib qoldi mana bizda bm o'sha bmdn keyin blak la да misol uchun mana bu amerikani ochgan odam всего лишь yigirma yil oldin voydod ota bobomiz deyishardi mana hozir endi yo'q u amerika dushmani bo'lib hisoblanadi qarangki u amerikaga kelib birovlarni hayotini olgan holda shu amerikani bosib oldi degan endi cansel couchur orqali yo'qolib ketdi bu odam barcha haykallarni buzishdi va shu savolni mana o'zimizga qo'llamoqchiman o'zbekistonda ham shu narsa bormi ya'ni bironta ushbu qandaydir ota bobomiz endi umuman inobatga olinmagan hollari bo'lganmi o'zbekistonda ko'p hozir mana to'qsoninchi yillarda sovet davrida qo'yilgan haykallar olib tashlangan lekin qanqab asossiz olib tashlangan ha olib tashlandi sovet davri qahramonlarini olib tashlashgan kommunizm unaqa bo'lgan

hamzani yo'qotishdi masalan hamza haqyozha sakkizinchi mart bo'ladi hamzani eslashimiz kerak chunki hamza bo'lmagan sakkizinchi martsakkizinchi marta qoldirishdida o'zbekistonda lekin hamzani unutishdi u qiziq narsa yoki ayollarga qo'yilgan haykallar bo'lgan birinchi o'sha yo'ldashxo'jayeva танцовщица raqqosaga qo'yilgan olib tashlashdi lekin aytishyaptiki gedir tenglik haqida gapirshyapti lekin birinchi paranjasini tashlagan qizni olib tashlashti

yana nima demoqchiman bizada kasle kalchi uh, bo'lmaganda dekomunizatsiya bo'ladi dekommunizatsiyai e eng yomon formasi o'ylamasdan etmasdan ql mm -hmm. lekin bishkekda masalan qirg'izistonga borsangiz dekomunizatsiya bo'lmadi m да hammaniki qolinga shaharlarni a groupa, mesene, borsiz, da, keplini, Abali, mm -hmm. Keri, balki aa shunchalik kerak bo'lmagandir balki nega tojikistonda ham qoldi ham o'ylab ko'rish kerak andijonda ham кстати lenin haykali bo'lgan edi прям uyimni oldida olib tashlashgan esimda yoshligimda lekin sabab nimada sababi bo'lishi kerak unga ham munozara kerak yo'q faqat hamma narsa yomon desa ham bo' unda tarix bilan kelishmay qoladi shuning uchun bilasizlar dekomunizatsiya bo'lgani uchun to'qsoninchi yillarda bizar hozir tarix bilan kelishyapmiz eng qizig'i hozir xitoy bilan birinchi savdo anaqamiz nimaderdi xitoy xioy kommunizmmi rosa kommunist Men biz gaplasha ishonaoling men o'zim xitoydaman buni juda yaxshi bilaman yo yo, yoyo'q ko'ryapsizmi unda qanaqa qilib gaplashyapmiz bia investitsiya Mhm. endi qaysidir ma'noda shu joyda mana как раз bizda разрыв bor o'zbekchilar разрыв nimaligini bilmayman ba'zida bizning siyosatimiz xalqimizdan umuman ajralgan mana shu joyda nima deysiz shu shutarzda chunki bizada kolonial degan tushuncha bor bilasizmi ya'ni mustam lakadan keyingi siyosat bu o'sha eski sovetchi siyosatdi ya'ni xalqqa eshitmasdan xalqni boshqarish ya'ni xalqqa nima desak как xamirga qarashadida xalqqa o'shani bo'ysunish kerak bajarish kerak bularni fikrini eshitishimiz kerakema chunki buni bilishmayd ichki koloniyalizm degan tushuncha bor aleksandr aytib mm -hmm. ya'ni hukumat xalqqa nisbatan ichki kolonializm yangi kolonializm anaqasi siyosata bularni boshqarish kerak bularga o'rgatish kerak yashash qanaqa o'ylash kerak nimani kiyish kerak qanaqa pricheskasi bo'lishi kerak qanaqa soqoli bo'lishi kerak nima trusi kiyish kerak qanaqa paypoq kiyish kerak mm har doim hamma narsa nazorat tashqi ko'rinish ham kiyim ham o'ylash ham orzulari ham nazorat bu eng og'ir simptomida o'tiribmiz lekin shu bilan aytmoqchisizki hozirgi o'zbekiston ahvoli bu shu davlat xohlagan ahvoldami aynan aholisiz shu siyosay bularda harda shunaqaki bilasizmi qanaqa ular orzu qilgan xalq hali yaratilmaydi chunki talab kattada как будто shunaqa bo'linglar deb nasihat qilinadi obraz beriladi lekin u obrazga yetib olish uchun ko'p pul kerak qimmat proyekt yetib bo'lmaydi chunki konsbatizm oila boru oila mustahkamligi ma'naviy ma'naviyatli bo'lish boru ma'rifatli bo'lish o'zicha isibo bo'lish hamma sifatlari bu saroy madaniyatidan olishgan keyin ozgina plyus kommunistikiy idelar qolgan va plyus yangicha etika qilishyapti а христианскай западно evropейский этика bularni hammasini har bita odam shunga amal qilish kerak ya'ni nima bo'lyapti qanaqa insonlarni bor o'zbek xalqini qanaqaligini qabul qilishyapti qanaqa bo'lishi kerak deganni qo'yishga model berishgan a modelga yetishish qimmat turadi o'shanin uchun hukumat orzu qilayotgan xalq haliham shakllanayotgani yo'q o'shuning uchun ham siyosat bilan xalq bilan hukumat orasida разрыв deydiyu bo'linish katta bu tomon ham

qo'llariga <laughs> qarab aytadiyu ma sizlarga qancha narsa o'rgatyapman qancha ibodat borman deydiyu qidor a sizlar baribir o'zgarmayapsizlar xuddi shunaqa narsada yangi ichki kolonializmichki koloniaizmda og'ir vaziyat bo'ladi hamma bir biridan norozi bo'ladi oxir oqibat ya'ni nima deydi shиоfrenческий узик paydo bo'ladi anaqa nimadirda shakllanadi hamma bir biridan xafa mana shu manashuuchun madaniyatimizda hamma bir biridan xafa bo'lgani uchun faqat janjal muhim и konflikt muhim bo'lib qol mana shu konfliktlarga keladigan bo'lsak men tushunishimcha o'zbekiston tarixida uchta eng asosiy konfliktlar bo'lgan to'g'rimi bu prezidentlar almashishi ya'ni bizda faqat bir marta prezident almashgan va hukumat almashishi ya'ni sssrda o'zbekiston mustaqilligiga erishi ya'ni qo'shilasizmi shu fikrimga что o'zbekistonda uchta shu alohida hukumat bo'lgan va aloqada rejim bo'lgan yoki bundan ham ko'proqmi misol uchun men aytmoqchimanki ssssr davrida o'zbekiston boshqacha bo'lgan karimov davrida boshqacha bo'lgan va hozir endi mirziyoyev davrida shu xullas uchta period bo'lgan o'zbekistonda menimcha asosiy periodlar <laughs> uchta yeah. davrmi yoki ko'pro deysizmi yo'q uchta davrga bo'lsa bo'ladi endi ha oltmishinchi yillardan saksoninchi yillardan boshlab yangi davr boshlandi manimcha ikkita davr deyman har mana mani korishim shunaqa ikkita davr ya'ni ikkita konfliktda o'tiribmiz uchta emas ikkita кonflikt birinchi konflikt oltmishinchi yil saksoninchi yillarda o'sish bo'ldida oliy ma'lumotli odamlar ko'payib ketgan o'zbekston ssrdada sovet davlrtida ko'payib ketgandan keyin konflikt paydo bo'ldiki har bitta ziyoliyat o'zini ulushini talab qilishni boshladi jamiyatda hukumatda siyosatda madaniyatda. bu birinchi o'sha konfliktni yechish uchun sovet davrida qayta qurish boshlandi перестройка qayta qurish 1985. va перестройкаdan boshlab hozirgi kungacha o'sha konfliktlarni olmaymiz. mundoq qarasangiz hozir o'zbekistonda gapirilayotgan va qo'yilayotgan hamma muammolar перестройkani natijasi qayta qurish yechilmagan muammolarni endi. buni kariyev ham harakat qilyapti mirziyoyev ham harakat qilyapti kelgan akam harakat qilgan mirziyoyev ham harakat qilyapti lekin ahamiyat beri har doim bekorga aytishmayapti rossiyadan mehmonlar ko'p mehmonlar kelyaptida o'zbekistondan so'rashyapti у вас девяносто што to'qsoninchi yilda boshlandi nisa chunki bizada yana savol ko'tarildi kecha man o'qiyapman yana gazetamiz hamhammada yana privatizatsiya masalasi to'qsoninchi yilda yana privatizatsiya ko'tarilgan hozir yana privatizatsiya ko'tarilyapti iqtisodiyotda madaniyatda yana o'zlik yana millatchilik to'qsoninchi yil eslan saksoninchi yil oxirida yana millatchilik masalasi k hozir yana millatchilik masalasi yana til masalasi o'zbek tilini status maqom maqomi haliyam alfavit ham shakllantirilmadi oxirigacha to'qsonuch to'qson beshinchi yil bizada seksga bo'lgan munosabat ham перестройка davridan qolib ketgan yechilmagan hoir o'zim bu haqida video olyapman ha ato'qsoninchi yillarda ukrainada rossiyada ukrainada hal qilindi masalabza hal qilingan yo'q перестoa tugan bizda perestroykatugagani yo'q o'shan uchun konfliktlar nima demoqchiman oltmishinchi yillarda ziyolilar va o'sha paytda vuudga kelgan ekologiyadan torib ta'limgacha bo'lgan problemlar коник yechilmoqchi bo'ldi anaqada qayta qurishda перестройkada и hozirgacha anaqa kelyapti shu muammolarni yechilmayapti emas lekin qisman yechilishga harakat qilgansar o'xshaydi qancha harakat qilishmoqchi bo'lsa yaxshi hal qilishga shuncha yangi muammolar ham ko'payai man misol uchun davr to'g'risida aytdingiz siz endi ikkita deyapsiz misol uchun men uchun men nimaga nima uchun uchta dedim chunki men men uchun ushbu uchala davrda bir biridan farqi juda katta bo'lgan men ushbu karimov davridagi farqlarni ko'rganman va men o'zbekistondan ketganman juda katta периодga va qaytib kelganimda uje mirziyoyev davri bo'lgan и men uchun e bu umuman um, boshqa o'zbekiston bo'lgan misol uchun men mana karimov davrida endi katta bo'lganman va o'zbekistondan ketib o'n besh yildan keyin qaytib kelganimdan keyin umuman tanimaganman o'zbekistonni hammasi uje mana shunday ninja bo'lib olib yurishibdi va meni menga taksi to'xtamagan ko'chada misol uchun u paytlari xuddi sizniki uzun edi mso uchun taksilar to'xtamagan o'tib ketishgan odamlar urishgan meni men hayron bo'ldim mirziyoyev keldi наоборот как бы prezident almashgandan keyin bunga o'zgararmikan o'zbekiston deb o'ylaganman katta farqni sezganman va shu bilan соvеtтский post sovet endi o'zi umuman sovetskiy emas post sovetskiy davrni ham juda eslayman umuman boshqacha bo'lganda shuning uchun men uchta davrga bo'lganman ya'ni so'ramoqchi bo'lganim siz uchun ushbu davrlarda bo'linish bo'lmaganmi misol uchun karimov va mirziyoyev yo'q men to'g'ri karimovni ham liberal davri bor to'qsoninchi yilda liberal bo'lgan karimov ham ikki ming beshinchi yil andijon oqeasidan keyiн жесткий bo'lib ketgan o'zgargan ya'ni karimov ham man bekorga aytishyapti девяностый годha mana shu ikki ming o'n oltidan hozirgi ygacha to'qsoninchi yillarga o'xshaapi ya'ni bir xil yo'llar o'tyaptida yana qaytarilyapti tarix qaytariati shu daxshatda man tarixchiman o'zi shunga dahshatga tushaman tarix qaytarilishidan yomonda o'zi gap borku tarix ikki marta qaytariladi birinchi tabidiy shaklida ikkinchi komediya shakli hozir komediya shahridachuki nimaga to'qsoninchi yillar esingizda bo'lsa islomizatsiya bo'lgan o'zbekiston xuddi shunaqa islamizatsiya bo'lgan и xuddi shunaqa vaziyatlar bo'lgan liberalizatsiya ham bo'lgan ekonomika ham qo'yib yuborilgan hozir yana shu qaytarilyapti lekin mani maqsadim yana qaytarilmasin shu chunchi yo'q menimcha qaytarilmasa kerak chunki hozir endi ichki ishlar juda yaxshi ishlayapti bu borasida mana shunga qaytadigan bo'lsak mana oxirgi paytlar din to'g'risida hukumat juda ham menimcha mojet adashyapman qattiq nazorat qilyapti to'g'rimi yoki bu faqat menga shunday tuyulyapti xolosmi oxirgi paytlar особенно mana shu ikki yil davomida tushunishimcha dinga bo'lgan nazorat kuchaydi yoki qo'shilmaysizmi bunga men o'zbekistonda emasman shuning uchun men shu tashqaridan bo'lgan zgladni aytmoqchimanda menga shunday tuyulyapti endi qismanda bu narsa nima deydi bizada hozir anaqaga dorboz chiqadiyu dorboz yuradiu ikkita tomong hozir shunga o'xshab oi liberallar tuchayib qolsa liberalanaqaa sal bosib qo'yishadi dindorlar ichasa dinarlar anaqa bo'lyapti dorvoza o'ynatganda o'yna и manga shunaqa tuyulyaptiki Uh, din masalasida eng qilgan ya, yaxshi ish hozir deyapman bizani hukumat o'tgan yili o'ttizinchi konstitutsiya qabul qilindiyu yangi o'zbekistonda o'shanda bizada dunyoviy davlat deb yozib qo'yildi aniqmana mana shu narsa juda qiziq korey davrida ham konstitutsiyada dunyoviy davlatda emas edik yozilmagan edi mana shu bir yil ichida bir yil bo'ladi yaqinda haqiqiy dunyoviy davlatga aylaish ana shu harakat harakatga ketyapti oxir ikki ming o'n oltidan ikki ming yigirmanchi yilgacha din qo'yibyuboriancha erkinlik berildi nazorata kuaytirldi hozir nazorat ozgina kuchaytirilayotganga o'xshayapti chunki dunyoviy davlat agar qolmasa qolgan yaxshi mutaxassislar kuchli mutaxassislar chiqib ketishi mumkin yana ya'ni migratsiya kuchayib ketishi mumkin o'shaning uchun ham yaqinda umid qilamizki konsepsiya degan gapyi qilinadi <ahanan> dunyoviy <Douanna> davlat nima <imansız> o'zi chunki tushunishyapti aholi dunyoviy davlat nia <evassa>: umuman <imansız> hech kim tushunmayapti shuning uchun muni aniqlashtirish kerakda dunyoviy davlatalasish kerak dinni oxirga chunki hozirgacha baribir davlat strukturalari boru a siyosatchilar ko'p joyda borib baribir diamalarnibajunolikda maniplat qilishyaptia siyosatchilar bor mana shunga men so'rob hayropmanda o'zi dinning siyosati uchun bironta manfaati bormi manfaai bor boshqaruv boshqa Boşkar, bitta manfaati bor aholi qancha nochor kambag'al bo'lsa dineng yaxshi boshqaruv kommunizm orqali boshqarish kommunizmchi kommunizmda boshqaruv yo' kommunizm boshqacha edi kommunizmda va'da bor edi kommunizmda <coughs> ijtimoiy yordam bo'd

okay lekin siz sizdan shaxsan so'raydigan bo'lsam nima deb o'ylaysiz shaxsiy fikringiz kommunizmdan Komuni, ajralganimiz yaxshi bo'lganmi yoki din tarafga o'tganimiz um, din tarafga o'tganimiz yaxshiroq bo'lganmi yoki kommunizmda qolganimiz yaxshiroq bo'larmidi masalan ba'zi bir davlatlar shu posta sovetskiy soyuzdan baribir ushbu dunyoviy tizimni ushlab qolgan misol uchun qozog'iston да вот mana shu kabi rivojlanganimiz yaxshiroq bo'larmidi yo'q hozirgi ushbu din tarafga sal ochiqlik berganimiz manfaatliroq pues bo'ladimi yo'q icha kommunizm emas sotsializm qolishi kerakdi mana qozog'istonda hozir sotsializm kuchaytyapti ijtimoiychti tug'ilgan bolarga pul ajratyapti baribir sotsialistik социалистический qolishi kerak baribir o'ylaymanki sotsializm qolishi kerak bizada boru самый интересной eng qizig'i konstitutsiyada прописано yozib qo'yilgan ijtimoiy davlat социальный sotsial davlat

yaxshi yevropeskiy sotsializmda qolish kerak mana ko'pchilik millatni dinga aralashtirishni yoqtiradi mana shu shu joyda men to'xtamoqchiman o'zbek o'zbek millatiga o'zi din ahamiyatlikmi misol uchun meni ko'zimda meni ko'zimda men ko'pchilik nimagadir meni o'zbeklarni yomon ko'radi deb o'ylaydi men aslida o'zbeklarni juda yaxshi ko'raman ну qaysi o'zbek men uchun o'zbek deganda saksoninchi yillar o'zbeklari men mana shu o'zbeklarni tushunaman вот abdullajon o'zbek biron marta men din ko'rmaganman ushbu ssssr davridagi o'zbeklardan mana shu mening ko'zimda o'zbek mana shu joyda to'xtalmoqchiman o'zi o'zbek millatini nima o'zbekni именно o'zbek qiladi va din kerakmi ushbu o'zbek millatiga tushunchasiga juda og'ir savol berdingiz chunki o'zbek millatida o'zbek qiladigan narsa bu san'at hisoblanadi va adabiyotisidin afsuski u kerak emas chunki nimaga chunki dinni bog'lash <laughs> bu g'alati millatchilik bo'ladida chunki o'zbek bo'lsa avtomat ravishda musulmon bo'lishi kerak deb o'ylashadi noto'g'ri man juda ko'p taniyman o'zbek islom xristianlar deysiz bo'lishi mumkin ya'ni o'zbek millat bilan dinni bog'lash kerak emas <coughs> bu xavfli juda xavfli chunki millat bu millatchilikda o'zi din ikkinchi darajaga tushishi kerak shuni ham niskeak yana nima millat bo'lib shakllanishimizda eng katta muhim narsa bu san'at sanathisoblani va san'at va adabiyot afsuski mana o'zbek xarakteri degan saksoninchi yilshuko xolmirzayev asari bor o'zbek xarakteri lekin biza hozir har kuni televizorda ham ko'rishimiz kerak mana mana o'zbek vыsавка ko'rgazmalar qiiish kerakda o'zbek rasmlirn izis kerak yevropada yevropa millati qachon shakllangan bilasizmi возрождение ya'ni renessans davrida juda ko'p yevropeyeslar aslan aniq yevropalik shakllanganda renessans renessans oshu uchun a bizada hali o'zbek mana sizga qarab mansizga qarab kim o'zbekroq siz ko'proq o'zbekmisiz man ko'proq o'zbekman qiyin tushuncha bo'lyap даk qaysi birimiz o'zbek idealga yaqin manimcha hozirgi kunda o'zbek degan idealga yaqinlashishimiz kerak emasda chunki

lekin o'zbek degan portretini hizolmaymi chizish kerak o'zbek ayoli degan anaqani ham tizish kerak zamonaviy o'zbek ayoli zamonaviy o'zbek yigitidi hali mana portretini ko'rganim yo'q mandi tanishlar bor rassomlai qanaqadir iltimos qilyapman yo chizinglar desam izyapti lekin baribir kam yoki juda kuchli asarlar olinishi kerak masalan fransuz deganda qanaqadir stereotip bo'lishi kerakda borku stereotiplardan ash yaxshi stereotipl italyandeam yaxshi sereotip o'zbek deganda yomon stereotip ko'p yaxshipo'zbek ganmi yomon stereoti dindor yoki ota xotinini uyda o'tkazib qo'ygan qanaqadir qolaro holovroq bo'lish faqat tul deydi ayyorroq yomon stereotiplarni olib kurashishimiz kerakda o'zbek degan o'zbek ayoli deganda faqat ezilgan uyda o'tiradotgan bola tug'adigan <imitation> bolasiga qaraydigan <imitation> stereotiplardanaynqs o'zbek ayoli bo'yicha stereotip juda ko'p serialda ham uarda o'zbek yigiti haqida faqatgina g'odog'ol gapiradigan o'zini hammaga gapini o'tkazogan qanaqadir patriarxal patriaratni ko'rsath bu xato zamonaviy o'zbek bolasi haliham aks etish kiyimini g'alati ko'rsatishadi yoki choy ichishadi yoki o'zbek oilasiegan ertalab faqat yig'ilib choy bilan non yeih bitta narsani men shu joyda da gapingizni bo'laman lekin shu stereotiplar hatto televideniyada hozirgi kunda menimcha <laughs> olib borilyapti yaqinda o'zi o'z öz, umuman o'zbek televideniya ko'rmayman lekin yaqinda shu eksperiment sifatida bir kino ko'rdim ikki ming yigirmanchi yilda olingan o'sha kinoda ayol kishi erini haliyam xo'jayin deyapti va shu joyda men tushunmay qoldim haliyam davlat darajasida bizda shu gap bormi xo'jayin debo erini bo t qani tenglik qani bu secular country bu narsa mancha yo'qolib ketdiku agar davlat darajasida agar erini xo'jayin desa mana shu joyda men hayron bo'ldim вот bor unaqalar ko'p qizlar masalan otalab gapiradi hamma jim yerga qarab turis o'g'ili xotinni qarshi gapirisholmayi o'zi fikrini aytisha olmaydi adan nima dadang nima desa o'sha narsa l bo'ld deyishadi judayam bu menimcha yaxshi emas bu nima sabab bor deb o'ylaysiz bunga nima uchun davlat yos bu narsa ongli ravishda patriarxatni va hukumat kuchliligini ko'rsatish haih ongli ravishda siyosiy akt chunki ularni huquqini bilib ketishsa chunki anaqa qilish kerakda nazoratda ushlash kerak ya'ni aara nazoratda nazoratda bo'lsa atro avtoritar ya'ni qaysidir ma'noda siyosiy ish bu ayollarni baribir albatta urish albatta prezidentga ayollar nomzod bo'lishichi menimcha bu yilmi prezidentga bir ayol kishi yo'q har dal bo'ladi lekin ular bilamizki hech qachonbu чисто manikan чист стандартныйbitta chet el uchun qilingan ming bor uzr bizning e programmamizda muammolar bo'ldi технический muammolar shuning uchun mana shu joydan boshqatdan davom ettiramiz o'tgan safar savolim ayol kishi prezident bo'lishini xohlarmidingiz sizningcha o'zi farqi bormi ayol kishi hukumatga chiqishida yoki erkak kishi albatta farqi bor farkı bor kelsa ham yomon bo'lmasdi lekin hozirgi faoliyatda o'zbekistonda bu mavjudmikan va kim qo'yiladi -e bu juda qiyin yaqimiinlarda qiyin masala okay bo'lmasam um, uh, teмаni o'zgartiramiz tashqi ko'rinishga kelsak ke mana o'zi videoni boshida tashqi ko'rinish haqida aytib o'tgan edik mana sizni ko'pchilik tashqi ko'rinishingizga tushunishimcha katta tanqid tanqid qilishgan va shu jihatdan meni ham mana ko'rib turibsiz o'zi nimalar kiyganan meni hamisha shu zirak taqqan -tak gey ayolim ay, borligi tupurishgan ular meni har safar shu ko'rganda sen geysan sen polvonsan ey yana bitta tarixshunosing bilan bir xil bo'lib qolibsan уже то есть bizni qaysidir ma'noda дaje tenglashtirishyapti hayronman mana shu joyda shu tashqi ko'rinishga qaytsak va boburga qaytsak misol uchun meni ensiklopediya kanalimda boburni men aytib o'tganman gomoseksuallar ro'yxatiga kiritilganligini men ya'ni boburni gomoseksual deganim yo'q lekin u ro'yxatgayo' omas sesua besekual

noan'anaviy demayman u payt uchun beshinchi asr uchun bu an'anaviy bo'lgan an'anaviy orientatsiya bu biseksual bo'lgan biseksual orientatsiyasi uzoqa cho'zilmagan yoshligida bo'lgan albatta bu normal holat bo'lgan oq ichida sharqda yigirmanchi asrgacha hozirgacha balki hozirgacha hozirgachaham ko'plargi biseksual bu normal holat noan'anaviy degan tushunchani o'zi bo'lmaganchunki ko'pincha o'ylaymizki E man har doim hazillashaman bobur passiv emas aktiv bo'lgan ya'ni okay o'zi bilishimcha shu bachcha so'zi ham o'zi sh shu davrlardan kelib chiqqan to'g'rimi shu islomiy davlatlardagi albatta bu islom nomidan ham bo'lgan islom davrida ham yigirmanchi asrgaha umuman ichida bu narsalar holatni oddiy boburnomani o'qisanglar tog'alarim ham yozadi shunaqa Mhm. bitta o'z'zi emas tog'alari ham bachcha deb yozadi u yerda bir yigirmatama o'ttiztaa odamni keltirgan bachchabozlik bilan shug'ullangan va noananaviy deyapsiz sha orientatiyaa bo'lgandi bemalol bu narsa haqorat emas haqorat passiv bo'lishi haqorat emas bitta shuni ham nazardaoli misol uchun shuni aytishyapidi bizni bobur boboyimizni sen shunday deding palonsan pistonsan va shu joyda yo'q mana bu yerda bor kirib ko'rishsam bor man bao tashlab sizga ham bu narsani shu yaxshi bo'lardi tashlab bersangiz mana shu joyda bor shu joyda qaytmoqchiman mana boburni ko'pchilik aytishadiki misol uchun eng qo'rqib ketgan joyim ushbu videoim um ostida juda ham keng tarqalgan shbu videoim um. aytishicha o'zbekistonga bobur islomni olib kirgan qarangki bobur qur'onni o'zbekistonga olib kelgan odam hisoblanadi shu qanchalik rost bilishimcha bir, bobur o'zi umuman o'zbekistonga yeah. qaytmagan ham bilishimcha yo'q yeah, yo'q yeah. bobur islom islom olib kelmagan albatta o'zi umuman islomiylashish o'rta osiyoda ayniqsa o'zbekistonhuduida bu birinchi yettinchi sakkizinchi asrda boshlangan bo'lsa keyin mog'l davrida ancha saaygandi keyin yana ikkinchi marta ko'tarilishi bu shabbonixondan boshlandi shabonxon islom olib keldi haqiqiy islom deb lekin eng kuchaygan davr amir shahurot davrida oxirgi ikki yuz yilda o'n to'qqizinchi asrda o'n sakkizinchi asr oxiri o'n to'qqizinchi asr boshida islomiylashish Mm -hmm. uh, bizada shunaqa tasavvur borki islom kuchli bo'lganda bo deb o'ylashadi de. ming yil davomida bir yarim il yil davomida o'zbekiston yo'q asosiy eng ko'p islomiy kuchayishiikki mm. <laughs> yuz yil ham bo'lgan ikki yuz yil ham bo'lgan manuan aloqasi yo'q islomiylashishiga hatto boburda shunaqa narsa borki hamaqiy masxabadan chiqib shirlik ham bo'lib ketadi yordam bo'lgani uchun eronda o'shani uchun a qabul qilishmac chunki bobur bез принципны unga farqi yo'q qaysi dinda bo'lishi hmai qolsa bo'ldi haqiqiy siyosatchi beseksual o'zbekistonga o'zi aloqasi o'zbekiston bilan aloqasi bo'lganmi boburni shu ketganidan keyin yo'q u paytda temuriylar davri o'zbekiston degan tushuncha yo'q u paytda shu hida keyin temuriylar uni ulusi bo'lgan hozirgi bizani o'zbekiston hududida to'g'ri andijonda tug'ilgan h tug'ilgan lekin zamonaviy o'zbekistonga uncha aloqasi yo'q ko'pincha biz uni bekor gapirayotganimdek siyosiy migrant aytmoqchiman siyosiy migrant va bizani mehnat muhojirlarimiz uni o'ziga ideal qilib osa yaxshi bo'ladi aytmoqchiman u qaytib kelganmi yo'q qaytib kelmagan qobulda ko'milgan hozir ham mozor qobulda okay ya'ni men tamam, o'zbekman degan tushuncha bo'lmagan boburlar paytiday hindistonga borganda mana men o'zbek bo'lib keldim yo, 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 yo. degan yo'q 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 aha mana shu yaxshi chunki men maktabda o'qiganimda bobur o'zbek o'g'loni bo'lib hindistonni bosib olgan deb menga o'rgatishgan va men tushunmaganman shu joyini yo, yo. yaxshi mana yeah. endi tashqi ko'rinishga keladigan bo'lsak mana shu joyda iltimos aytib o'tsangiz bilishimcha boburning o'zi zirak taqqan va sochi uzun bo'lgan va o'zi mo'g'ullar uchun soch uzunligi va erkak kishilar shu как это называется ювелирны kiyish odatiy hol bo'lgan bilishimcha stagaumuman mo'g'ul oqsiylarida csoch u'stirish modda bo'lgan nafaqat mo'g'ullarda arablarda ham masalan muhammad sallallohu alayhi ham shakl shamoylarda hochi uzun koa umuman o'rta asrlarda oqsiy odam chochi uzun bo'lgan albatta zire taqishgan albatta aksessuorlar taqishgan hatto bobur yozadi anaqa deydi husaybayhoro juda modnik odam edi deydi qizil kiyib shoydan kiyadi qizil shoy gadi ydi qizil shoyda kiyim yurardi qari bo'lsa ham masalan hozir bizada qizil shoy kim kiysa atlas kiysa shoyi kiysa bu mumkin emas deyishadiaynan ham hatto boburni ham juda ko'p shoyi kiygan joy qimmat hisoblangan <laughs> xitoydan kelinganeyin eronda qayta ishlangan juda modniy bo'lishgan kitob bor sizga ham tashlab qo'yaman mashhur kitob bor o'n beshinchi asrda shunchalik hirotda yaxshi yasanishganki bo'lgan hatto bitta kiyim o'sha paytda masalan bir yilda ellik dinar topishsa o'rtacha dehqonlar daromad bir xillarini kiyimi o'ttiz ming dillarga ushib turgan ok o'ttiz ming dinarlik kiyimlari bor edi brilliantlar o juda qatt kiyinishardi zo'r kiyinishardi hatto boburni o'zi ham an mo'g'ilcha kiyingan kiyimlari bor hatto kosmetika o'zi bilan olib yuradigan o'g'il ham kosmetika olib yuradigan aksessuarlarni ham kiyan tasdim kiygan joyi bor boburni olia ya'ni judayaa yurishgan har xil ranglarda yurishgan uzunlar hatto yuziga ham narsa sorashgan judayam hozirgi kunda solishtirganda juda rivojlangan b' chunki asosan o''il xitoydan olib kelingan bo'g'l modasi erondan erondanolingan qayerdan keldi baa bugungi ushbu o'zbek obrazi bu karimovdavrida hatto esinglarda bo'lsa yetmishinchi saksoninchi yillara choch uzun bizlani otalarimiz chochi uzun edi hamma disko ko'rsaniz chochi uzun oh zo'r disko zo'r disko to'qsoninchi yil karimovni qo'l olik hammaga brqii karimov o'sha davrida eng katta madaniy mag'lubiyati hammani bir xil qilish bo'ysundirish qora kiyimlar bir xil kiyib olish kasb ilshim oddiy bu erkaklik ustida nazorat ya'ni bu rejim odatda shu karimov bilan asosan shu moda oxirgi moa sho понятно ну hozirchi mana zodan qidirish kerak emas zodan qidirish kerak hozirchi mana qanday qilib siz ushbu rejimdan chiqishga как у вас получилось endi albatta rejimdan aytyapmanki kimdir <laughs> qilib boshlashi kerak nafaqat man o'sha ko'plarni ko'ryapman toshkentda ham yaqinda farg'onada ham o'g'il bolalar модныйchochniosqilib kiyimlarni kiyib yoshlaryoshlar yo'q men aytmoqchiman bizning yoshimizdagi odamlar endi yoshlar to'g'ri bizarni yoshlarga juda qiyin ular karim makaras hali berib chiqmaydi hamma umid o'n olti yoshdan yigirma besh yoshgacha o'ttiz plyusda уже umidim yo'q sizda shu umidim yo'q aytmoqchimanki sizda ushbu umid qanday paydo bo'lgan mana shu ya'ni biroz umid ma chet eldayurdim ko'p kitob o'qidim harakat qildim baribir bu ham ham manham qiyin bo'ldi chunki mana kaent davda yashaganman harakat qildim chiqish kerak bu qullik psixologiyasidan chiqish kerak bu ko'proq o'sha unaqa bo'ldiki bu qullik psixologiyasidan ozod bo'lish uchun baribir shu ishna qilib turish kerak odam o'zgarishi kerak ekan agar qirq yoshlilar ham mani yoshimdagilar ham o'zgarishgandedi qayil agar ko'p narsadan xolos bo'lishardi ko'p stereotiplardan stereotiplardan ko'p ko'p sayohat qildik ko'p kitob o'qidik yaxshi odamlar bilan gaplashdik ilm qildik albatta og'ir bo'ldi bu narsaga ham o'tish misol uchun eng stereotiplar haqida nima deb o'ylaysiz mana misol uchun o'zbekistonda eng xavfli stereotip sizningcha nima bizada o'ylashadiki qadimdan qodircha faqat aholimiz musulmon bu unday emasmi bir yarim yilda bu unday emasku bizlarda o'n beshinchi asrgacha xristian episkopatlari bo'lgan xristianlar ko'p bo'lgan bizarda o'n uchinchi asrda o'n to'rtinhi bo'lgan ko qo'lgan shamollik qilgan o'n sakkizinchi asrgacha si yaoonlar bilan yishlashgan tangrichilik bol musulmonchilik ko'pchilik bo'lmagan ozchilik ham ya bo'lgan ya'ni bizada har xil madaniyatlar har xi odamlar har xil turdagi kirli odamlar migratsiya kuchli bo'lgan biza eng ko'p chin sivilizatsiyasidan xitoy sivilizatsiyasidan eron sivilizatsiyasidan juda ko'p narsa olganmiz biza juda kambag'al tarix ila tasavvur qilamiz bizaal musulmon bo'lganmiz hammamiz jim yurganmiz manaviyatchi bo'lganmiz judayam bu karent davrini eng yomon biza chiqib ketmasak shu narsadan bizada rivojlanish bo'lmaydi chunki o'shaning uchun bizada innovatsiya yo'q o'shanig uchun bizada madaniyat madaniy rivojlanish yo'q biz birimizga toqatli toqatsizmiz juda yam sahat bizaga o'zimizga o'xshamagan odamni toqat qiladi darrov lgbt bir narsalar deb tashlaymiz хоть shunaqa bo'lmasa ham juda noto'g'ri tasavvurlar bir birimizni bemalol haqorat qilamiz judayam yam o'im narsa masalan madaniy dunyoda bunaqa ish qilmadi biza yigirma birinchi asrda emas bu umuman bilmadim qaysi davrda bunaqa davr tarix o'zbekiston tarixida bo'lmagan hozir bizani oxirgi uch ming yil tariximiz umuman boshqacha bo'lgan dunyo boycha bo'lganmiz imperiyalar bilan aadrdi tegba teng gaplashganmiz imperiyalar tarkibida bo'lganmiz katta katta madaniy jarayonlar vujudga kelgan va hozir biza uzilib qoldikda sovet a hamma narsadan uzilib qolganimiz uchun bizani unutib qo'yishdi ahamiyat berganmisiz o'zbekiston haqida dunyo axborotlarida uch oyda bitta ham gap mana aynan shu temaga qaytmoqchiman misol uchun men juda ko'p shu chet elliklar bilan gaplashib turaman va deyarli to'qson to'qqiz foiz odam o'zbekiston haqida eshitmagan ya'ni ular uchun o'zbekiston bu qandaydir minority. Mana bunga sabab yes. nima deb o'ylaysiz? Misol mana yangi davlat deyishingiz mumkin shu sabablik, lekin undan ham yangi davlatlar bor, juda ko'p odamlar biladi. Nima uchun O'zbekiston mana shu minority guruhda? Chunki yopu yopu bo'lganmiz, turistlar endi kirgiz olamiz. Madaniy anaqa madarda ekspansiya Biz nima nima taklif qilamiz dunyoga? Okay. Qaysi madaniy uh, hozir uh, mahsulotimizni taklif bizada yaxshi kuchli mutaxassislar to'qsoninchi yilda chiqib ketishdi yaxshi talantlilar hozir ham chiqib ketyapti albatta qanaqa qilib biza nima takli qilh bizar o'ylaymizki bizani butun dunyo biladi yo'q bizarni hech kim tanimaydi qo'sbizarda googlega man bo'lib qo'yganman axborotuc oy uch oy to'rt oyd ham bittaham gapirishmaydi o'zbekiston yo'q dunyo halar buning uchun bizar baribir kuchli diplomatik olib borishimiz kerak madaniy diplomatiya qilishimiz kerak bu albatta tashvishlarni masalasi afg'onistonni ko'proq bilishadi bizdan ko'ra oson endi bu aniq holat yo'q biza ko'proq nima qilishimiz kerak madaniy diplomatiya ko'proq konsert yoki yoshlarni ham imkoniyat berilishi kerak ochiq erkin qilsak agar albatta shu narsa bo'ladi erkinlik degan masalani oldinga qo'yishimiz kerak ayollar huquqlarini ko'proq o'ylashimiz kerak biza ko'proq namuna bera olishimiz kerak namuna bilan mahsulot madaniy u ko'plab oproslarni ko'rganman boshqa davlatlarda va o'rta osiyodagi stan stan bilan tugaydigan davlatlardan qaysi birini eslaysan degan savolga deyarli barchasi afg'oniston va qozog'istonni eslagan lekin hech kim o'zbekiston qirg'iziston turkmanistonlarni eslamagan вот nimaga именno qozog'iston qozog'iston nimasi nimasibi boraida barat borad borat kinosi olinganiuchun

ya'ni mashg'ul bo'lish uchun baribir birnarsa ish qilish kerakd negativdan ham boshlash kerak yana qo'rqish kerak emas dunyo bilan aloqa qilish dunyo madaniyati bilan nima chambarchas bo'lib yangi so'z aytishg uyalishimiz ham kerak mana o'shanda biz to'g'rimizni bilishadiga hozir nima lekin misol uchun mana shu baratda baradda qaysidir ma'noda to'g'ri negativ ko'rsatishgan lekin mana shu negativ qozog'istonga juda katta ta'sir o'tkazgan qaysidir ma'noda chunki именно shu negativ taraflari qozog'istonning yomon taraflarini ko'rsatganligi tufayli qozog'iston aynan ushbu yomon xislatlardan voz uh, kechishni boshlagan şu, misol uchun shunday kino o'zbekistonga kerakmi nima deb o'ylaysiz shu kabi kino kerak albatta albatta kerak gollivudda cq satira dhunda ka kattaroq satira, satira komediya yumor chunki yumorde albatta tragediya kerak masoga kerak misol uchun qaysi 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 ma'noda millat millat o'zini ustida kulolmagan millatyoq millat shu qaysi qaysi ma'no bo'yicha именно qaysi течения bo'yicha bu film bo'lishi kerak misol uchun baratda bilgan bo'lsangiz shu ta'lim yo'qligi va din taraflama asosan bo'lgan o'zbekiston haqida bo'lganda bo'lgandachu ushbu film misol uchun siz qanday mavzularni o'xshagan I, ya'ni aynan din va ta'limot yetishmovchiligieni ayollarni <laughs> huquqini kuchi yo'qligi osh yeyishla jentr olish o'ylasa shunaqa stereotiplar bor o qora jentra osh o'ylanishjim o'tirib hech narsa qilmaslik va faqtaatstidakiish yoki ysshuqa narsalar ham sal takoy qora komediya bor чеrnыy komediya diktator kerak emas bizlarga o'ynaygans sasha diktator emas albatta sha balki ayna shunaqa ком siftda k okay <laughs> mana hozir osh osh deb o'tdingiz shu joyga qaytmoqchiman o'zbek taomi deyishadi lekin juda ko'p odamlar bilan gaplashganman o'rta osiyoda hech kim oshni o'zbek taomi demaydi nimagadir har bir davlat nechta shu davlat o'rta osiyoliklar bilan gaplashgan bo'lsam o'ziniki deyishadi polovni вот shu joyda nima demoqi nima demoqchiman fikringiz albatta eronda ham bor yaqin sharqda ham ham bor lekin qayerdan ilk bor qayerdan kelib chiqqan ushbu taom bilasizmi o'zi u juda yam muammoli albatta buxoroda deydiyu osh sai oshimi ko'p oshni chunki har bitta hududni o'zini oshi borda guruch bilan bog'liq bo'lgan balki samarqand oshi qadimiyroq ajratilgankupishirish ну albatta har bitta hududni o'zini oshi bo'lgani uchun kim qadimiyroq bu judaham aniq sanaym oxirgi shundi tan olish kerakki aytamanki oshi uchun ham kurashmas har bitta oshni ko'rsatish kerakb markaziy osiyoni merosi deyish kerakd o'zbek yoshi deganda biz faqat i o'shani tushunishimiz kerak juda katta siyosiy ma'no berishimiz kerak yoman faqat nafrat kurashsak bo'ldi bir biri kurashib kim maqtanishsi, bizda qadimiy meros ko'ra qadimiy emas nima kerak bor faqatgina maqtanaverish va bir biri bilan kimnii qadimiyroq o'hash okay lekin aynan bitta shu savol nima именно aynan nima o'zbekcha deganda siz nima degan bo'lardingiz shu nima borki faqat o'zbekoxoavoiy o'zbekcha emasman aytaman toshkentcha o'zbekcha osh o'q yo'q ohs o'zi umuman nima o'zbekcha bor deganda shu nima javob berardingiz shu savolga o'zbekcha ho'p o'zbek doppisi bor o'zbek atlas o'zbekni o'zbekchiligi bor o'zbekni tantaligi bor o'zbekniishnh ishonvchanligi bor o'zbekni nimasi qo'li ochuqligi bor o'zbekni bolajaligi bor ko'pi mano'rostmi shuncko'p ya'ni o'zbekni nimasi bor o'zbekni o'zigi hislalari bor o'ziga yarasha tantaligi ishonuvchanligi umid kelajakk umid qilishiga va bo'llarini yaxshi yashashiga albatta shunaqa stereotiplar borku o'zbek xarakteri deydi yana nima demoqchiman hamma ko'proq pozitiv narsa berishi kerakda o'zbek deganimizda hozir o'zbek deganimizda juda ko'p negativ bo'lib ketdi mehnat muhojiribo yoki kambag'al deyish yoki qolo ig ayoliga zyh faqat endi negativ tarafdan kelyapsiz bironta pozitiv bormi yo'q pozitiv deb aytapman pozitiv tanti qo'li ochiq kelajagi ishonuvchan siyosatga qarshi chiqmaydi tez ishonib ketadi tezuni tez ko'ngli ham qolishi mumkin tez xursand ham bo'lishi mumkin bir yosh ya'ni nima deydi yoshiga qaramasdan baribir yaxshilikka umid qiladi <laughs> hayron qilmamada kop o'zbek ko'p o'zbekistondak baribir qanaqa hayot yomon bo'lmasa ham hayotimiz baribir yaxshi bo'ladi man yaxshi yashamadim o'g'lim yaxshi deb juda kelajakka umid yaxshi balki balki sotsializmni ta'irdir balki bilmadim lekin kelajakka yaxshi yashaymiz yana bundan ham yaxshi bo'ladi hozir ham yomon emas baribir o'zini unitadi qo'chqorga temir o'xshaydiizdatem qo'chqor obrazi juda shu o'zbekga yaqin baribir yomon yashamay yaxshi bo'ladi mana shu shu temani shu temani tugatmadik shu esingizda bo'lsa davrlar bo'yicha aytgan edim men uchun o'zbeklar mana shu sssr uh, davridagi o'zbeklar saksoninchi yillarning o'zbeklari sizning ko'zingizda o'zbek deganda de именно qaysi obraz keladi mana shu o'zbek deganda de. bu qanaqadir qo'chqor <laughs> bilan nasiddananka oky <laughs> bo'lmasam bu tushunchalardan o'ta o'ta negativ bo'lib ketyapti meni u yerda kei o'zi usiz ham har safar emailimda o'ldiramiz seni xitoyga boramiz u qilamiz bu qilamiz deydi hozir ham bularni ko'rib faqat negativ keling shu pozitivlikka ozgina o'tamiz siz hozir faqat tushunchalarni keltirdingiz lekin men aytmoqchiman bironta material shu o'zbekcha degan narsa bormi misol uchun men to'g'risi birinchi birinchi marta chet elga chiqqanimda kurt kurtni o'zbekniki deb o'ylaganman ekan lekin oh pushaymon şey bo'lganman <laughs> ruslarda ham hatto kurt bor ekan men buni bilmaganman shu qandaydir material материальный o'zbekcha narsa bormi o'zbekcha o'zbek do'ppisi bor aynan o'zbekniki boshqa millatlarga yo boshqa millatlarda ham tojiklarda ham bor lekin aynan masalan parralon do'ppi borbor o'zini hududiga yarasha o' bor uni birlashtirib keyin biza o'zbek do'ppi deymiz o'zbek do'ppisini milliy deganimiz milliy kiyimimiz bor atlas ya'ni o'zini joylarini matosi bor hech qayerda qaytarilagan to'g'ri hujjatda ham bor lekin farqlanadi bilasizmi qo'qon bilan farg'lon yoki toshkentdagi atlaslarni ham farqi bor ana shu narsada ya'ni materialni deganda xuddi shu narsa nazarga tuld keyin o'ziga yarasha nima bor

ya'ni biz match majburlashimiz kerak emas mana mana shu ideal o'zbek mana shunga kerak yoki mana shu narsa faqat o'zbekniki deb kerak bizar qo'rqishimiz kerak emas olib o'zgartirib transformatsiya qilib o'zlashtirishdan misol uchun mana xitoy deganda shoyi choy tushuniladi faqat shoyi choy lekin choy hindistonda ham bor endi bizada ham nima asosan do'ppi kiymaymiz lekin do'ppini o'limda to'yni kiysak bu bizani milliylikmiz birichia keyin belgilaydida milliyligimizni lekin o'sha milliyligimizni belgilashda ham sal ehtiyot bo'lish kerak nimani biza gapirmoqchimiz milliyligimiz orqali dindorligimizni ko'rsatmoqchimiz boglab lekin dinni olib tashlasak endi milliylik deganimizda milliylik nimaga xizmat qilyapti mani bo'ysundirishganmi anaala traditsiyaga yoki man ham o' qaysidir nimdedi kollektivga faqat bu yoki man alohida bir o'zbek bo'lmoqchimanmi tushunadigan man aytyamanki hozir o'zbek bo'lish haqiqiy har bir insonga tanlov berish kerak o'ziga nima yoqadi yurakga yoqadi ya'ni o'sha o'zbek chuki o'zbek tanta ya'ni o'ziga o'ziga bek bo'lsa erkin ma'nosini bersa o'ziga o'zi bersa ya'ni tanlov beriladi o'zi tanlab olsin oz o'ziga nima kerakligi o'ziga nima o'zligini mana shu narsa bo'lishi kerak to'g'ri ijodkorlar san'atkorlar berish kerak masalan ashulalarni eshitamiz mahoratlarda ashulalarni eshitakashulalarni deymiz yuragga tegadigan narsalar bor musiqani eshit o'sha o'zbek musiqasi farg'ona yo'lida toshkent farg'ona yo'lida xorazmcha yishsa xorazmcha yeshsa xorazmcha deymiz ko'ryapsizmi bu judayam shu sakson yilda bizada haliyam shakllanyapti o'zbekmillat tugamagan sotsialistik millatdan biz hozir qanaqadir kapitalistik millatga o'tyapmizda haliyam shakllanmayapti shu shakllanishni to'xtatish kerak a s shakllanishni to'xtatishda bu har bir insonga erkinlik berilishi kerak erkinlik berilgandan keyin ana o'shanda tepadan emas buyruq berilyapti tepadan qanaqa bo'lishi kerak pastdan kelib o'zimiz hal qilib olamiz u yaqin yuz yilda shakllanadi oxirigacha shakllanadi bu hozirgicha jarayon debo''zbek bo'lish bu jarayon 'shuning uchun doimo biz qiynalamiz o'ylaymiz yuragimiz siqiladida boshqalarga havas qilamiz lekin hammaga ozodlik berganingiz bilan muammo paydo bo'lishi mumkin ozod qanaqa deyapman ozodlik eman tanlov dedim ozodlikbiatanlov misol uchun shu ah. tanlovga cheklik qo'ysa bo'ladimi demoqchimanda cheklik cheklik qo'yish kerak emasda tanlovga shaxsiy tanlovga cheklik qo'yish kerak hamma dinga kirib ketsa cheki shaxsiy tanlovga erkak maman Öz, qanaqa kiyinishimni hech kim o'rgatish kerak emas bu san o'zbekcha kiyinyapsan o'zi o'zbekcha kiyinish nima degani shu joyida <laughs> aniqlik juda 'sha masala taomga keladigan bo'lsak menimcha adashishim mumkin o'zbekcha deganda de, faqatgina faqatgina hayolimga sumalak -like keladi chunki juda faqat o'zbekemas faqat o'zbekma ko'pchilikda so'raganman <laughs> sumalak haqida eshitishmaan tojikistonda ham juda ko'p оkay mifologiyasichi e, sumalakning mifologiyasi ona och qolganda bolasini aldash uchun sumalak qilgan yeah, degan haqida eshitganbi'saertak yeah, yeah, yeah. bu emas o'zi bormi origin qayerdan kelib chiqqanligi bu haqida zardosh deylik zardosh deylik bu oldin sumaliklar ibodatxonalarida u juda eski qadimgi ya'ni mana shu ona och qolganda bolasini boqish uchun yolg'on eshitganmisiz o'zi bu историяni eshitganman lekin bu umuman eshiiz <laughs> ha yaxshi mana skeptisizm mana shu temaga qaytsak endi mana mening kanalimning asosiy ma'nosi skeptitsizm va nimagadir odamlar faqat shuni din bilan bog'lashadi va men aslida skeptitsizm deganda o'zi umuman как xarakter cчеловеk tushunaman çün chunki ilmiy tadqiqotlar ham o'tkazaman va xullas ko'p ma'nolarda men skeptitsizmni ishlataman shuni so'ramoqchi edim siz qaysi ma'noda ishlatasiz shu skeptitsizmni va tarixda o'zi skeptik bo'lish kerakmi skeptik degana o'zbekchada taqiqiy fikrlash deb taima qilish mumkin taniiy fiklash ya'ni har bir narsani ishonishdan oldin tekshirib ko'rish kerak degandek ya'ni ilmda masalan tarixchiman albatta man qarayman qidirib ko'raman bir nechta yirik tarixchilarni qarama qarshi fikrini qarayman ya'ni tanqidiy fikrlash va yangi talqin berishga harakat qilaman umuman ishonch bilan qabul qilib ketish kerak kerak ya'ni har bir narsani tekshirib ko'rib naqadar bu qaysi maqsadga xizmat qilgan nima oqibatga olib keladi manga shu narsa bilan ya'ni taqidiy fikrlashim shu kim manfaatiga xizmat qiladi yoki kim manfaatiga xizmat qilgan qanday oqibatlarga olib keladi va faqat shu nuqtai nazardan taqiiy fiklamas misol uchun mana tari manga foyda bo'lmasa taqidiy fik to'g'ri bo'ladi mana shu tarifda qanday tasdiqlanadi biron bir ma'lumot kelsa qanday qaaman manba bor har xil man bor manbalarda o'qigandan keyin albatta bu narsa konferensy olib chiqiladi va olimlar tomonidandeb rozi bizda shunaqa bor kollektiv kelishuv bora past kollektiv kelishuvda o'zingiz ham bilasiz kelishuv agar konferensiyada o'tsa ilmiy maqola jurnalda chiqsa ya'ni tarix ham konsensusga asoslanadi albatta albatta yuz foiz chunki maqola borda har bir tarafning o'zining tarixi bor yoki o'zining hikoyasi bor degani mana shu shu joyda tarix qanday o'zi umumjahon tarixi bor o'zi bilsangiz kerak va yana odamlar nimagadir buni aralashtiradi ularning bir biridan farqi bormi milliy tarix yo' o'zi farqi yo'q bu bu ramziy bo'lingan jahon tarixi o'zi jahon tarixidan tashqari milliy tarix o'zi milliy tarix hammasi propaganikiy va ilmiylik kam'shaning uchun faqatgina jahon tarixi global history faqat jahon tarixi chunki u yerda aniq ko'rsatish mumkin bog'liqlik alohida germaniya tarixi gapiriladi lekin germaniya tarixichi istagan davlatni hmm. milliy mm tarixi haqqoniy -hmm. emas faqatgina haqiqiy ilmiy tarix bu jahon tarixi ya'ni shu buxoriy bobomiz yoki beruniy bobomiz hammasi musulmon bo'lgan amir temur bobur deganlari hammasi qaysidir ma'noda propaganda bu propaganda propaganda aha On mana shunisi birinchi da hech qaysi bizada adabiyotda musulmon bo'lgan deb darslik yozilmagan bu yozilishi mumkin mana shu bo'lmasam shu temaga endi kelamiz menimcha u yakuniga va mana bir bahsingizda bahs emas shu podkastingizda qaysidir boboyimizni musulmon bo'lmagan degan ekansiz va juda katta kritikada kritika ostida qolgansiz shu gapingiz bo'yicha va bir abror muxtar ali degan odam siz haqingizda shu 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 bo'yicha aytib o'tgan ekan qarangki siz yolg'on to'qiyapsiz va ushbu bobolar aslida musulmon bo'lgan va sizni keyin bahsga chaqirgan ekan va siz kelmabsiz qochib ketibsiz mana shu haqda aytib o'tsangiz qaysi fikrdasiz nima bo'lyapti o'zi meni xabarim yo'q asosan shu beruniy pay aytganmankeyin beruniy musulmon bo'lmaga bo'hui bilamiz zida yozilganhanafiyda bo'lmagan boshqa yo'nalishda bo'lgan shu gapdan keyin manga shueor bloger leni bloger bahs qilishmoqchi bo'lishdi lekin bilinib turibdiki bahs qilish u bilan bahs deb kelib chunki qilmasdedibklay vaqt ham yo'q edi ham ular bilan gaplashish mumkin emas ya'ni u bilan pozitiv boru muloqot qilib bo'lmaydi baqiraveradi shallaqalik ya'ni dialog qilishga qiyin bir kun kelib balki dialog qilo umid qilamanki gap shunda ketdiki ular manbaga hech narsaga tayanmasdan faqatgina mani haqorat qilib yo'q hammasi musulmon bo'lgan amir temuronasossiz umuman manbaga asoslanmagan chunki ular fanlar adem ishlamaydi man ilmiy darajam bor a o'zbekiston respubliaii ishl man ilmiy xotinman ular unaqa hioblana bo'lmagan o'qimaganlarilarham ya'ni hmm. noteng edida dialog qilishga ham noteng notengshunig uchun man javob <laughs> berishga ham ep ko'rmadim balki <laughs> bir kun kelar olloh xohlasa irodasi bo'lsa lekin ular aynan shuni aynan ayn shuni sizga qarshi ishlatishyaptida qarangki siz qochyapsiz xohlamayapsiz va shu bilan o'zini g'olib qilib chiqaryapti chunki bilasizlarmi kimnidir bag'shlashish uchun ilmiy bag'ishlash uchun teng ilmiy daraja bo'lishi kerak o'ziizab ateng ilmiy daraja bo'lmasa nimani faqatgina faqatina bir birimizni sotmaymiz baqiraya biz teng ilmiy daraja bo'lishi kerak va teng qaysidir ilmiy ishlar yozilgan maqolalar bo'lishi kerakmanda yuzga yaqin ilmiy koam bor nechta kitob chiqarganmiz konferensiyalarda xalqaro konferensiyala va xalqaro tanoligan oliman nima qilaman ular bilan bahslashib ular boshida faqatgina diniy jihatdan va diniy nuqtai nazardanman ham dinni yaxshi bilaman ko'p o'qiyman shu lekin qanaqa deb ular konstruktiv dialog ilmiy ish qilsinlar keyin ilmlari yetsin yo endi gap hozir ilmda emas hozir noto'g'ri bo'ladi meni ham yo'q yo'q ilmdan gap bor chunki olaydi chunki man hozir doktorskiy yoslayman a doktor o'qisa bakalavr darajasidagi odam bilan gaplashaman nima ular man ogan kitobda yuzdan birini magan bo'lsa nimani mana shuni aytganingiz yaxshida bunday yo mantiqini ham tushunmaydi mantigia tomas konni paradigmasi bora right? masalan hozir tomas ko paradigmasida gaplashamiz yo'q to'g'ri shuni aytmoqchiman haligi ilmiy daraja deganingizda de, ha bu o'zini endi baland qo'yib qo'yapman siz yo' yo' ilmiy daraja emas bilimni demoqchiman qo'yish de <coms> kerak ilmiy daraja darajaniemas masalan o'n birinchi asrni hozirgida tomas paradigmalar o'zgargan bilasiz ilmiy paradigma ilmiy paradikma o'zgargan paradikma so'zini ham bilmasa nima gapsai ateist so'zini bilmagan ateistlarni yomonlab chiqqan men tanqid qilganman u odamni ateistlarni yomonlab chiqqan ateist o'zini o'zini bilmaydi o'zi ateist nimaligini juda ilmsiz deyotgan o'zlarini darajalariga boshqa darajada boshqa darajada bor lekin bu degani hozir ilmiy qilsak ilmiy baxhs bo'lmaydi yo'q <gülme> tanimagan odamini uh, atlas kiygan nima dedin hozir <laughs> ko'rdim videosini xullas erinmasdan ko'rib chiqdim juda ham yomon siz to'ringizda aytib kelgan sifatlab qo'shib atlas kiygan xotin kishi tariximizni yolg'on deb chiqibdimi bir narsalar debdi de, u dedim bu haqda so'rab ko'rmasam bo'lmaydi но no. man <laughs> xafa <laughs> bo'lganni ham o'laaulardan xafa bo'lmayman o'zlarini darajalari bildirib qo'ydilar dindor odam ham xuddi shunaqa nafrat tilida gapirarkan dindor emas okay bo'lmasam bu bugungi intervyuni bir nechta tomoshabinlardan kelgan savol bilan tugatsak nima deb o'ylaysiz qisqa qisqa savollar hozir endi savollarga o'taman menimcha bironta granitsa qo'yishimiz kerak chegara qaysi qanday savollarga siz javob bermaysiz chunki savollar o'ta shaxsiydan boshlab uh, <laughs> uh, misol uchun mana misol uchun birinchisi javob berayman desangiz сразу ayting diniz nima <laughs> <verin ya>. javob bermayman <laughs> ikkinchi savol ateistlar haqida fikringiz qanday ateistarni har xili bor lekin man inson qanaqa убеждения qanaqa e'tiqodda bo'lmasidan qat'iy nazar uchinchi savol islomga qarshimisiz nima uchun yo'q man hech qachon islomga qarshi bo'lmaganman chunki o'zim islomni o'ttiz yil professional darajada o'rganganman nimaga qarshi bo'lishim kerak okay o'zbekistonda islom rivojlanishini xohlaysizmi qay darajada madaniya madaniy jarayonga ta'sir qiladi albatta albattaendi hech qaysi dinda yoki islomni ham jamiyat hayotidan madaniyatidan olib tashlab bo'lmaydi rivojlanishi deganda nima tushuniyapti rivojlanish degani hammani islomiy qilish да menimcha shu yo'q hammani islomiy qii bo'lmaydi buna erkin tanlov berish kerak a erkin tanlov bo'lgandan keyin lekin hammani rivojlanish degan

o'zbekistonga ha o'zbekistonga hududiga sakkizinchi asrdalkirgankuh qilingan yani urush orqali bu yerda ayniqsa aloqa to'risida alohiqarshiliklar <laughs> ham bo'lgan ili oltmish yil keyinchalik albatta ikki yuz yil uch yuz yil davomida keyn tarqalgan aytdimki mo''illar davrida yana ham agankeyin

qisqacha javob endi aytmoqchimanki kuch bilan kirib kelgan to'g'rimi shu savolni bosqin bo'lgan kuch bilan albatta chunki tushunsangiz kerak hozirgi kunda odamlar aytishadiki islomda bosqinlik bo'lmagan bo'lganamlekin bosqin fad... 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 qata bo'lgan qirilgan qancha qanchoda xorazmda <laughs> butun eski kitoblar yopib yuborilgan eski zilgan ko'p kitoblar bri yoz o'qisin kitoblar madaniyat yo'q qilingan eski madaniyat ну qolgan savollar bu yerda shaxsiy nechta farzandingiz bor menimcha bu narsalarga o'tishni haqiqiy erkak kishi nechta farzandi borligini <laughs> bilmaydi endi aytmoqchiman o'zingiz haqingizda aytib bersangiz misol uchun ayolingiz haqida so'rashdi bormi yo'qmi nima uchun soch o'stirasiz mana man mana bularga javob ha bo'ldi bo'lmasam bu joyda bugungi yo intery bilishadi bilishadimeni tomoshabinlarim menimcha bu haqida bilishmaydi ya'ni siz aha oxirgisi bo'libdi atlas nimaga u atlas asda o'zi visko edi atlas tarkibida atlas ham yo'q shu savol nimaga manas ma просто balki mani unchalik bilmadim ungacha chet elda ko'proq universitetlarda m leksiya o'qib yuraoxirgi bir yildan berimuammo bo'lmaganki yo'q mani kaи manhi bor edi mana balki kiygim keldi o'zbekchilikni ko'rsatish chun o'zbeklik nimada endi aytmoqchiman buni o'shaning uchun hayb ham qilmoqchi bo'lgan kiyib ko'rdim boshqalardan alanish uchun chunki manda shunaqa balki narsa paydo bo'ldi oxirgi yil boshqalardan ham farqlas kerak o'sha koanqa qora narsadan chiqib ketish uchun o'zini o'zgartirish uchun qanaqadir provokatsiya qilish kerak ya'ni o'zi ham odam o'ziga o'zi qilish kerak yashash uchun tushunarli ya'ni qaysidir ka, ma'noda provokatsiya bo'lgan ya'ni bu har kuni kiyadigan kiyim bo'lgancha o'zimga birinchi gavda o'zimga o'zimga chunki birinchi kiyoli ham yo'qmi o'zim qo'rquvlarni yo'q qilish ichki qo'rqularni yo'q qilish balki o'shunga ну bo'lmasam bo'ldi bugungi bugungi bo'lmasam savollarni shu joyda to'xtatamiz baxtiyor aka sizga katta rahmat bugungi intervyu uchun да juda qiziq bo'ldi savollar va tema o'zi mavzu juda ham chuqur bo'ldi menimcha va umid qilamanki tomoshabinlarga foydali bo'ladi bu narsa siz uchun siz rozi bo'lganingiz uchun katta rahmat sizga nasib qilsa keyingi safar yana ko'rishamiz rahmat rahmatsalomat